Atrofdagilar sizga yaxshilik tilaydi, faqat ulardan o'tib ketmaguningizcha. 100 so'm topib yurganingizda 1000 so'm topadiganlar haqiqatdan ham sizni 500 so'm topishingizni xohlaydi. Lekin hamma gap siz 1100 so'm topishni boshlaganingizdan keyin boshlanadi. Chunki endi siz ularni tengi bo'lib qoldingiz. Ulardan pastda bo'lganingizda sizni yaxshi ko'rish osonroq edi. Chunki siz ularni tengi emasdingiz. Haqiqiy do'stlik ham aynan shu yerda bilinadi. Sizni yutuqlaringizni birinchi o'rinda o'ziniki bilan taqqoslamaydi, raqobat his qilmaydi. Sizni yutuqlaringiz uni chang ostida qoldirib ketsa ham, u faqat xursand bo'ladi. Chunki biladiki, haqiqiy do'stlikning muvaffaqiyati birgalikda bo'ladi. Atrofdagilar sizga yaxshilik tilaydi, faqat ulardan o'tib ketmaguningizcha. 100 so'm topib yurganingizda 1000 so'm topadiganlar haqiqatdan ham sizni 500 so'm topishingizni xohlaydi. Lekin hamma gap siz 1100 so'm topishni boshlaganingizdan keyin boshlanadi. Chunki endi siz ularni tengi bo'lib qoldingiz. Ulardan pastda bo'lganingizda sizni yaxshi ko'rish osonroq edi. Chunki siz ularni tengi emasdingiz. Haqiqiy do'stlik ham aynan shu yerda bilinadi. Sizni yutuqlaringizni birinchi o'rinda o'ziniki